Qizlar, bosh kiyimlarga borib, bosh kiyim qatorimizga borib, mahliyo bo'lib qoldim o'sha. Bu yoqda bijuteriyalarimiz borligini unutib qo'yishimga ozgincha qoldi. Ну, обзор qilib beryapman sizlarga. Mana shunaqa magnitli, давление ni bir maromda saqlaydigan, ham qo'lda chiroyli turadigan браслетик larimiz bor. Onajonlarga, buvijonlarga, adajonlarga olib bersanglar zo'r, и o'zinglar uchun ham yaxshi variant. И bu yerda mana bunaqa chiroyli трендовый, брендовый variantlarni olib kelib qo'yganmiz. Xohlasanglar, bunaqa variantlarimiz hammasi chiroyli, qizlar. Qo'lga taqqaninglarda hammasi bir biridan chiroyli bo'lib turadi, qaranglar. Ayniqsa bitta o'zini emas, yoniga yana u bu narsalar olsanglar, вообще chiroyli turadi. Keyin bu yoqda soatlarimiz bor, ремешок li soatlarimiz bor, mana, turli variantlari bilan, bunaqa, nima derdi, zanjirli soatlarimiz bor. Ko'ryapsizlarmi? Un bambino cucù elefanto. Выбор lar ko'p, qizlar.